Bolajonlarim jigari yoqtirmaydiganlar ham yaxshi ko'rib qoladigan qilib juda mazali pishirish usulini o'rgataman. Jigari tozalab, shu ko'rinishda to'g'rab qo'yib, to'yimli va mazali bo'lishi uchun kartoshkalarni ham chiroyli qilib to'g'rab olib, bitta sovuq suvda chayib olib, yog'da qovurilib pishgunicha kartoshkani yana ham mazali qilish uchun yumshatilgan sariyog'ga maydalangan укроп, чеснок va tuz solib, yaxshilab aralashtirib, pishib chiqqan kartoshkalarni issiqligida ustiga solib aralashtirib olamiz. To'g'ralgan jigarga qovurishdan oldin yaxshilab maydalangan zira, kashmir urug'i, paprika va tuz solib, ustilari qirsildoq bo'lishi uchun панировка ga ozroq un, tuz solib aralashtirib, jigarlarni biylab olib, o'rta olovda qizigan yog'da 1-2 daqiqa qovurib olamiz. Pishmaydi deb o'ylamanglar, jigar judayam tez pishadi. Ko'p qovursanglar, qotib qoladi. Shunaqa pishirsanglar, ustilari qirsillab, ichlari yumshoqqina, suvlikkina bo'lib pishadi. Ishtahanglar ochilib, video yoqqan bo'lsa, bitta yurakcha va shirin so'zlaringlarni kutib qolaman. Bay bay bay, ustilari qisir qisir, ichlari suvlikkina, juda mazali.